Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga muhtasham 100 yil teleserial orqali sizga tanish bo'lgan Sulton Sulaymonning harbiy kampaniyalar haqida ma'lumot bermoqchimiz. Sulton Sulaymon taxtga o'tirishi bilan faol tashqi siyosat yurita boshladi. U ikkita muhim jihatdan iborat edi. Birinchisi, yangi yerlarni fath qilish va islom davlatiga qo'shib olish. Ikkinchisi, ajralib chiqqan va o'z mustaqilligini e'lon qilgan mintaqalarni davlat tarkibiga qaytarish. Sulton Sulaymon qonuniy amalga oshirgan harbiy kampaniyalardan maqsad Allohning dinini oliy qilish va islomni yer yuziga tarqatish bo'lgan. U payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam va Rashid xalifalarning yangi yerlar fath qilish borasidagi yo'lini davom ettirgan. Sulaymon ham xuddi ular kabi Qur'oni Karimni o'zi uchun dastur amal qilib olgan. Oxirat uchun bu dunyo hayotini sotadiganlar Allohning yo'lida jang qilsinlar. Kim Allohning yo'lida jang qilib o'ldirilsa yoki g'olib kelsa, biz unga albatta ulug' ajrni beramiz. Niso surasi 74-oyat. Islom uchun yangi yerlar fath etish. Buyuk Sulaymon islom uchun Yevropani fath qila boshladi. U Yevropa yerlarida juda ko'p sonli harbiy operatsiyalar amalga oshirdi. Ko'plab shaharlar va zabt etib bo'lmas qal'alarni ishg'ol qildi. Masalan, 1521 yil u Belgradni, 1522 yil esa Usmoniylar davlatining bir qismiga aylangan Radas orolini fath etdi. Shundan keyin O'rta Yer dengizining sharqiy qismida uning qudratiga shubha qiladigan hech kim qolmadi. 1526 yil Majah yaqinidagi jangda Sulaymonning 100 ming kishidan iborat bo'lgan qo'shini Majarlar qo'shinini tor-mor keltirdi. Qirol Lashar esa qochib ketayotgan payt botqoqqa cho'kib ketdi. 1527-1528 yillarda turklar Bosniya, Gersegovaniya va Sloveniyani egalladilar. 1528 yil Transilvaniya hukmdori Vengriya taxtiga da'vogar Yanush Zapolya o'zini Sulaymonning vassali deb e'lon qildi. 1529 yilning avgustida Sulaymon Vengriya poytaxti Buta shahrini zabt etdi. 1529 yil sentyabrda 120 ming kishidan iborat qo'shin bilan Venani qamal qildi. Usmoniylarning ilg'or guruhlari esa Bavariyaga ham bostirib kirdilar. Avstraliya qo'shinlarining qattiq qarshilik ko'rsatishi, shuningdek, qamal qiluvchilar orasida yuqumli kasalliklar tarqalishi va oziq-ovqat yetishmasligi sultonni qamalni bekor qilish va Bolqonga qaytishga majbur qildi. Venani kuzgi sovuqlar va qahraton qish yaqinlashuvi qutqarib qoldi. Avstraliya dunyo bo'ylab Vengriyaning sharqiy va markaziy qismi ustidan Turkiya hukmronligini tan oldi va yiliga 30 ming dukak to'lash majburiyatini o'z zimmasiga oldi. Sulaymonning qudrati shu qadar kuchli ediki, u nasroniylar Yevropaning eng kuchli davlatlari ittifoqiga qarshi muvaffaqiyat bilan hujumkor urush olib bora olgan. Musulmon yerlarining birlashtirilishi. Sulaymon islom dinini talab qilgandek, islom ummatini bir davlatga birlashtirish maqsadida musulmon yerlarini qo'shib olishni amalga oshirgan. Shu sababli Sulaymon Shimoliy Afrika, Iroq, Eron, Ozarbayjon, Hijoz va boshqa islom yerlarini bo'ysundirib, ko'plab harbiy kampaniyalar amalga oshirdi. Xususan 1533 yil Sulaymon shoh Taxmas hukmronlik qilgan Safaviylar davlatiga qarshi urush boshladi. 1533 yil u Ozarbayjonni qo'shib oldi. 1534 yilning sentyabrida Sulaymon turklarning asosiy kuchlari bilan Tabrizga bostirib kirdi. 1534 yilning noyabrida Bog'dodni zabt etdi. Basra, Xuriston, Luriston, Bahrayn va Fors ko'rsafining janubiy qirg'og'idagi barcha o'lkalar hukmdorlari unga bo'ysundi. 1538 yil Misr zabt etilgach, u xalifa unvonini oldi. Sulaymon qo'shinlarining 1555-1557 yillardagi
Sudanga yurishlari bu yerlarning ham Usmoniylarga bo'ysunishiga olib keldi. 1557-yil turklar Epifaniya bosh bandargohi sanalgan Massavanani bosib oldilar. 1559-yil esa Eritreya ishg'ol etildi va butun Qizil dengizni o'z nazoratlari ostiga oldilar. Shunday qilib, Sulton Sulaymon qonuniy hukmronlik davrining oxirlariga kelib, musulmonlarning barcha tarqoq yerlarini birlashtirdi va musulmon dunyosining tarixida eng buyuk va kuchli davlatni boshqardi. Adolatli va dono hukmdor Sulaymon islom tarixida eng atoqli musulmon hukmdorlaridan biri sanalgan. U islom hukmdorining barcha xislatlari timsoli xos bo'lgan. Bu xislatlarning eng muhimi adolatlik hisoblanadi. Sulaymon hukmronlik qilgan davr butun islom dunyosida buyuk adolat va barkamollik davri bo'ldi. Men ushbu yer kabi baxtiyor bo'lgan boshqa bironta yerni bilmayman, deb yozgan Venetsiya elchisi. U Xudoning barcha marhamatlariga sazovor bo'lgan mamlakatdir. U tinchlik va urushni nazorat qiladi. Oltinga, odamlarga, kemalarga va itoatkorlikka boy. Bironta mamlakat u bilan taqqoslana olmaydi. Parvardigor dunyoning eng adolatli hukmdorining umrini uzoq qilsin. Sulaymon adolat va halollikka juda katta e'tibor qaratgan. Kunlardan bir kun Misrdan kelgan soliq ko'zda tutilgan soliqdan ortiq bo'lib chiqdi. Sulaymon buning sababini aniqlashga qaror qiladi. Ma'lum bo'lishicha, odamlardan juda katta soliq undirilgan va Misr hukmdori o'ta zolim bo'lgan. Sulton darhol bu hukmdorning o'rniga boshqasini qo'yadi. U juda halol edi, poraxo'rlikka yo'l qo'ymasdi va adolatsizlik qilganlarni qattiq jazolardi. Sulaymonning kundalik hayoti haqida ko'p narsa ma'lum emas. U har kimni va har narsani boshqargan, xohlagan narsani qila olgan. Biroq u o'zining kundalik xarajatlarini ikkiga, biri oltinli, ikkinchisi kumushli hamyon bilan chegaralagan. Kun oxiriga sarflab bo'lmagan pullarni xizmatkorlarga tarqatgan. Buyuk Sulaymon she'rlar yozgan, mohir temirchi sanalgan. U to'p qo'yishda shaxsan ishtirok etardi. Shuningdek, zargarlik ishiga ham qiziqardi. Uning davrida bunyod etilgan ulkan bino va inshootlar, ko'priklar, saroylar, masjidlar 100 yilliklarga Usmoniylar uslubi namunasi bo'lgan. Sulaymon qonuniy davrida shunisi bilan ham esda qoladiki, davlatning daromadlari va xarajatlari to'liq tartibga solingan, qurolli kuchlar ishol qilingan, oliy bosh qo'mondonlik apparati qayta tashkil etilgan. Barcha sohalarda professionallikka alohida e'tibor qaratilgan. Shuningdek, hududlar, tuproqlar, hosildorligi va aholini ro'yxatga olish amalga oshirilgan. Mudofa haqida, boshqaruv haqida, savdo markazlari haqida, import va eksport haqida, chegara va bojxona haqida farmon qabul qilingan. Sulaymon qonuniy davrida qabul qilingan va tasdiqlangan ko'plab hukmlar Usmoniylar xalifaligi konstitutsiyasining asosiga aylangan. Buyuk Sulaymon arab va fors tillarini bilgan va bu tillarda bitilgan adabiyotlardan yaxshi xabardor bo'lgan. Sulaymon Istanbulni islom tamadduni markaziga aylantirmoqchi bo'lgan. Konstantinopol Sulaymon ulkan me'moriy va madaniyatga oid loyihalari hayotga tatbiq etilgan. Istanbul 16. asr o'rtalarida me'morchilik nuqtai nazaridan dunyoda eng rivojlangan va taraqqiy etgan shahar bo'lgan. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va albatta kanalimizga obuna bo'ling.